Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida Olmazor tumanida yashovchi Musa ismli fuqaro o'z uyida qimorxona tashkil qilganligi xoniqlandi. Tezkor tadbir jarayonida 8 nafar fuqaro qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yin o'ynayotgan vaqtida qo'lga olindi. Polis xodimlari keldi, men o'zim mazam yo'q uchun boshqa xonada o'tirdim. Ular nima qilayotganini o'zim bilmas edim. Allohga qilib berib, ovqatlanamiz, ular 1-2 soat o'tiramiz deydi. Yanada ular oshib o'ynaydi, men xabarim yo'q to'g'risi. Endi bo'lgan bo'lsa, meni kechiringlar. O'z qilgan ishimdan pushaymonman. Fuqaroning xonadoniga tanish, notanish kimsalar kelib qimor o'ynasa-yu, uy egasining bundan xabari bo'lmasa, ammo ko'rsatmalar holatni oydinlashtirib beradi. Musa akanikiga qimor o'ynashga boruvdik. Qimor qaysi o'yinni o'ynamoqchi? Oshiq. Oshiqingiz bormi? Yo'q, ularda o'shishda bor edi. O'zlari. Uyda bor. Ha, o'zida. Musa akanikiga keldi, o'tirdi, qimor o'ynashga kelgan edi. Bir anaqa obetlanib, zayin bo'lib qolsa, o'ynab qolardi. Men ham o'ynagani bordi, to'g'risi, men yo'q demayman. O'zim chota olmayman-da, to'g'risida. Albatta tushaman. Xonadon xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda o'yinda ishlatiladigan bir nechta maxsus oshiqlar va plastik idishlar, shuningdek 1600 AQSh dollari hamda 15.622 ming so'm miqdordagi pul mablag'lari daliliy ashyo sifatida rasmiylashtirib olindi. Qilgan ishimdan afsusdaman. Boshqa bu narsani takrorlamaymiz, xudo xolasa. Qimor yomon narsa, mana oqibati mana bunaqa olib kelyapti. Bu ishni hunarli qilsa boy bo'lmaydi, kapangado bo'lsa bo'ladiki, boy bo'lmaydi. Qilgan ishimdan pushaymonman, xudo xolasa. Bunaqa narsa qaytarilmaydi. O'zi yosh o'zi ham borib qoldi, mana bunaqa to'g'ri kelmaydi bizga yurish. Endi shuni harakat qilyapmiz, shu tashashga bu narsani. Pushaymonmiz qilgan ishlarimizga. Yoshligi tavsiya qilaman, shu o'ynamasin umuman ishni. Qimor o'yinidan ish chiqmaydi gap. Shu qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa qaytarilmaydi bunaqa narsa. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Har qanday holatda ham noqonuniy har bir ishga jazo muqarrarligi aniq. Ushbu holatda esa fuqarolar qonun oldida javob berishadi.